Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun menga do'stlar dam ish kunim emas, dam kuni. Bugun do'stlar dam kunimda sizlarga bir ajoyib jarkob tayyorlamoqchiman. Jarkob o'zining nomi Super Jarkob. Albatta, aytishingizlar mumkin nimaga endi Super Jarkob? Hozir sizlarga men bu haqida aytib o'taman. Bizga bular nimalar kerak bo'ladi? Albatta, kartoshka kerak bo'ladi birinchi o'rinda. Piyoz, pomidor, bargariski, chesnok, sabzi, ko'kat va tovuq go'shti. Qarbimizni boshladik. Do'stlar, bu yerda kartoshkani, faqat kartoshkani to'g'ramaymiz, lekin qolgan mahsulotlarni to'g'rab olamiz. Chunki super jarkob deb aytyapmiz ovqat nomida. Kartoshkani to'g'raymiz, shu o'zi ana qizig'i shunda do'stlar. Do'stlar, mana masalliqlarni tayyorlab oldik, hammasini to'g'rab. Shu hammasi tayyor, piyoz, pomidor, ko'rtirsizlar. Hammasi tayyor. Kartoshkani to'g'ramadim do'stlar. Siri shunda, men chestnokni to'g'ramadim. Bo'lmasa ketdik, boshladik. Birinchi bo'lib qozonga nazar solamiz do'stlar. Ana endi yog'ni kuyamiz. Do'stlar, yog'ni kuydik. Yog'imiz mana normalda. O'zingiz tabingizga qarab yog'ni kuyishingiz mumkin qancha bo'lsa. O'ziga bog'liq, men o'rtacha me'yorda kuydim. Yog'imiz qizishini kutamiz, yaxshilab dog' bo'lsin. Keyin birin-ketin masalliqlarni solamiz. Do'stlar, mana yog'imiz ham qizidi, dog' bo'ldi. Ana endi birinchi bo'lib kartoshkadan boshlaymiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Hoziroq solaylik, suv bo'lsin. Do'stlar, keyin tovuq kartoshka qizarmaguncha qovurishni davom etamiz. Mana hozir do'stlar, kartoshkamiz qizardi, mana qirg'ich rangda o'sha tayyor holga keldi. Buni biz hozir bo'lib bo'lib qovurib oldik. Kartoshkani oldik, kartoshkamiz tayyor. Ana endi go'shtni solamiz. Go'shtni ham to qizarmaguncha qovuramiz, qovurishni davom etamiz. Mana do'stlar, tovuq go'shtimiz tayyor holga keldi. Ana endi buni qozondan olamiz. Undan so'ng esa piyozni solamiz. Piyozni ham do'stlar bir 5 minut qovuramiz. So'ng sabzini solamiz. Sabzini ham 5 daqiqa qovurib olamiz. Ana endi do'stlar, bargasini solamiz. Ketidan pomidor. Endi do'stlar, bir oshiq qoshiqda tuz solamiz. Ana
Mana do'stlar, pomidor sabzilari уже bargazga o'ldi. Endi qovurgan kartoshkamizni sop chiqamiz. Biringa yetib joylashtirib. Agarda sizlar shunday ovqatni tayyorlamoqchi bo'lsangiz, bemalol qo'lingizdan tayyorlashingiz mumkin. Albatta zo'r chiqadi. Endi go'sht solamiz do'stlar. Qovurgan go'shtimizni. Ustiga bir qator terib chiqamiz. Keyin do'stlar, chestnok solamiz. Hozir do'stlar, tagida qoldi pomidorlar, sabzi, bargazliklar. Ustida kartoshka, ko'rib turganingizdek, eng tepasida esa tovuq go'shti, ya'ni qovurib olgan go'shtimiz. Surkiyamiz do'stlar. Ko'ryapsizlar? Ko'p kuymaysiz. Mana yetadi. Chunki hozir bu super dimlamamiz, super jakobimiz qaynaydi. Chek soygan sabzilarimiz, bargazliklarda o'sha suvi chiqib, yana suv ko'payadi. Ana endi do'stlar, 45 minutga dimlab qo'yamiz.